Senlarga peshin bo'ldi, uxla deganmidim? Ona, bizani ham lagerga yuboring. Lagerda pishib qolibdimi? Bari uyda ham zerikib yuribmiz-ku. Ha, lagerchilar, zerikmayapsizlarmi? Yo, zo'r. Mazza. Yana zeriksanglar, xolangnikiga borasan, zardol terib, kompot bekitasizlar, a? Minnatdormiz. Uxlaganlarmi? Uxlaganlar. Ketdik. Ona, men hamma baklashkalarni xaltaga soldim. Buchi? Bumi bu bilan. Qochma bu yoqqa! Dada, sizga somsa Voy qildi. Erka qizim, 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 menga somsa olib keldimi? Yoqdimi? Suv olib kel. Yana yeng. Suv. Ona, och qoldim, yeyishga biror narsa bormi? Meni ye, meni. Soat nechi bo'ldi? Hozir ovqatlanmay kirma. Ichiga iloning bormi seni? Olov o'ynama, kechqurun joyingga siyib qo'yishasan. Endi birov bo'ldi. Mana shu paxtani tiqib beraman, loyiq bo'ladi. Tiyib ko'rqani. Baribir katta bu akamki. Angillama, oylik hisob beraman yana bitta. Paxta. Bu qachonni ham sotdik, endi bitta moshina olish kerak. Dada, haval olaylik. Uni qayerdan olamiz? Aeroport mostidan tushganingiz bilan Haval Yakkasaroy bor. O'shandan olaylik, dada. Kiraylik qani. Xohlasangiz naqd, xohlasangiz prичтение. Xohlasangiz рассрочка ga olamiz. Ye, zo'r ekan-ku. Haval Yakkasaroyda o'zini avtoservisi ham bor, dada. Вообще shikala deganda. Ona, dadam moshina oldilar. Men senlarga uxla deganmidim? Man ona qidirib yuribman, bular uxlanglar, kiravering. O'ylamagan.